Lazerda kesilgan опалубка larimiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana kimga опалубка larni har xil razmerdan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Komintern qishlog'idan bo'lyapti. Seysmo опалубка larimiz balandligi 27lik, undan tashqari 38lik o'q qo'shib beriladi. Narxi 3,5 million so'm, qalinligi 2lik стена si. 208 опалубка miz. Narxi 8 million so'm, qalinligi 208, orqasiga 2 ga 4 profil qo'yilgan, 1.7 стена li. Narxi 8 million so'm. 3 ga 1 лист dan chiqadigan, qalinligi 4lik, lazerda kesilgan, diagonali 100 ga 100 tushadi teshigi. Narxi 7 million 600 ming so'm qilib beramiz. Buni narxi. 1 metrlik опалубка miz. 208 лист, diagonali 100 ga 100 to'g'ri keladi. Narx 16 million 400 ming so'mdan. Undan tashqari опалубка larimiz 63lik, bular 10 million so'm. 1 metrlik опалубка larimiz esa 16 million 400 ming so'm. Tekis holati, orqasiga угольник qo'yilmagani 6 million 800 ming so'mdan. Va mana bunday yangicha variantdagi опалубка mana. Qalinligi 2lik, orqasiga 2 ga 4 profil qo'yiladi. Xohlasangiz, mana furtini chetga qo'yasiz, shunga чётко qilib tushadigan furt yasaladi. Kerak bo'lsa o'zgaradigan, xohlasangiz 70lik, xohlasangiz 60lik o'zgaradi. Va mana lazerda kesilgan. Kimga kerak bo'lsa, narxini kelishtirib beramiz. Zina опалубка larimiz 2 million 900 ming so'mdan sotilishi. Доставка xizmatimiz bor, kelishilgan holda. Kolonna опалубка lar 3 million 600 dan. Hadi e'tibor berib. Kimga мешалка, леса lar оптом narxda kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 90lik 413 24 24 ga.